Qodir aka, bir nima qiling, iltimos. Topolmayman hech qayerdan. Bir nima qilaylik, hurjat qiling aka. Unda o'zing javob berasan. Unaqa demang, shep bilan yaqinsiz-u, o'ldirib tashlaylar mani. Ukangiz mani aka, hurjat qiling. Ey, erkakmisan? Ha? Ey. Bor topga. Bo'l tez. Xo'p, Haydar aka. Xo'p. Qodir, Ha, anu joy nima bo'ldi? topamiz uni. Topsak yaxshi bo'lardi. Ha, topdingmi? Topdim. Bor mashinani tayyorla. Xo'p bo'ladi. Tezroq. Xo'p. Nima qildik? Hozirmi? Chaqirsinmi? Chetdami? Ha, shu yerda ekan. Chaqir bor. Haydar aka, undan oldin u narsa yeb olsak bo'lardi-da. Sizni bilaman, och qoringa asabiylashib ketasiz. Ha, Qodir aka? Yaxshi bo'lardi. Bor unda. Topki. Bo'ldi. Bor. Ey, menga qarab olgin. Men chaqirib olsam, bo'ldi, hozir, hozir, hozir. Boryapman. Ahmoq. Zo'r. Haydar aka nima qilamiz? Chaqirsinmi? Chaqirasanmi? Chaqir bor. Kayfiyatimizni Bor ko'targanimizda. chaqir. Xo'p. Keling aka. Yaxshi o'tiribsizlarmi? Xush kelibsizlar. Rahmat. Sizni joyingizmi bu? Ha, ha, bizga qarashli. Ha. Yaxshi. Yaxshi. Man fikrimdan qaytdim. Haydar aka, zo'r ish bo'ldi-da. Bormisiz, ey? 5 olgan aka. Men ham xursand bo'ldim lekin. Qoyil. Rahmat sizga. Yaxshi o'tiringlar. Yaxshi insonlar uchun eshigimiz doimo ochiq. Rahmat. Sog' Salom. bo'ling. Omadingizni bersin. Rahmat. Rahmat sizga. Yaxshi o'tiringlar. Kuzatib qo'yaman. Rahmat. Aka, qani? Mayli. Yuring. Kafe o'zingizda qoldi. Bo'larkan u. Eng zo'rini topsa. Gap yo'q.